Oyun videoda sizle bulan bir geliydi oyuncu. Benimce videonun normalden ve rasmadan korup gelgen sizle bu video kandayı bulsun ha. Bu video sekretli bazada buladı. Son ile bana yapınca bitti kuruşta hiç kim top olmadı bu bazada. Kanı. Yok koyuldu da. Tak. Uxla oramız bir bollu. Mana turdik bu tomonga nima qo'yamiz? Akela like bosamiz kanalga obuna bo'lamiz biz. Ana shu modda albatta ana qilaman. Sizlarga aytaman nomini va yoki Telegram kanal ochsam tajab qo'yaman. Mana bu yerda boyliklar turibdi, boylikchalar. Bu zonan topkan bilan qo'ygan ikkita zonachi. Ha bo'l, ikkita zonachi mana. Bu zonani topdi deylik, qo'ygan ikkita zonani ham topish kerak bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Assal va shi. Udar mana o'zi sizlarga endi bularni obzor qilib ko'rsataman. Bularni o'tarib yuboraylik, hozircha kerak emas. Poyi zaps ketmay qopti. Tak. Mana shu 5 ta eshik. Ya, bu oddiy eshik-ku, qani sekret. Tuxumchalarda bo'ladi ko'rsanglar. Yo, bo'ldi. Ana bu nima? Barka qo'yib bo'lmaydi-ku. Mana. Mana bu nima bo'ldi? Bu urushchi. Urushchi. Mana bu nima bo'l ekan? Bu chi daraxt ekan. Da bu esa lyukla yerdagi kelam mana xirama kiydikki mana. Yaltiroq o'ynaniki mana. O'ynan. Xirama kiydim bu. Tak, buni chi mana. Mana. Gilamchaniki bitta gilamchadan foydalanib turib qo'yib yuborasizlar ustiga. Bitta ko'rishda hech kim topmaydi buni bo'ldi. Ishoninglar gapim xo'sh. Mana qordikki. Qordikki kerak qishli joyda. Mana, mana bu juda chiroyli blok bu ham. Nomi nima edi? Osh. Nomi gladkiy kamen mana shu. Juda bitta ko'rishda kim topa biladi buni? Mana bitta ko'rishda hech kim topa olmaydi, bolalar. Shuning like bosamiz kanalga obuna bo'lamiz. Ne yap ki turup ne daraxt qilib qo'yasizlar? Mana bu yerdan kelib daraxtga shunday qilib qo'yasizlar, mana uni olib tashab. Bu yerdan qo'yish kerak. Ana. Hamma tarafdan ura olaylikda. Zo'r narsa qilaman hozir bolalar. Qarab turib bitta ko'rishda hech kim sezmaydigan baza. Hop, bu yoqqa. Bunisi. Oz. Mana bu yoqqa bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, yana bitta baza tayyor kerak bizga. Ana bo'ldi. Bitta ko'rishda hech kim sezmaydi. Просто sal o'zgina dekoratsiya beraverasizlar. Bo'ldi. Короче, bola, bu video shundan iborat edi. Darrov tugadi. Mana bu. Turki men desanglar, mayli, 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 necho. Pastga tushib narsalar qo'yib qo'yamiz. Tak, yana nimalar qo'ysak bo'ladi, bola? Pechka verstak. Verstak. Pechkani bu yerdan qo'yamiz, verstakni bu yerdan. Tugadi.